Shartimizni, salovatlarimizni, taqdirlarimizni Parvardigorim o'zingni rozing uchun o'qidik, o'z dargohingdan qabul etgin. O'qishlarda yo'l kirgan xatolarimizni o'zing kechirgan. Savob samarasini avvalo payg'ambarimiz Rasuli Akram sallallohu alayhi vasallam va mana shu hoji ukalarimizni xonadonidan umidvor bo'lgan barcha umidvorlari, barcha o'tgan avlod azizlar shular qatorida Mamay hoji bobomizni uklariga, Abdurahim hoji bobomizni uklariga, Abdug'oni bobomni xolamni uklariga, Abdulla hoji akamni uklariga, bu hoji onamizdan o'tgan barcha avlod ajdodlarning uklariga, xonadondan umidvor bo'layotgan qavmi qarindosh kundandalar tomonidan o'tgan barcha umidvorlarning uklariga baxsh etdik. Parvardigorim hammalaridan joylari jannatda bo'lsin. Qabrlarni yorug' yuruni sol jihotlarni oson qilmagin. Jannatda rahmat diydorni ko'rmoqqa musharraf etgin. Bandachilik qilib, bilib, bilmay qilgan gunohlari bo'lsa, xatolari bo'lsa, o'zing afv etib ulardan rozi bo'lgin. Ular ham farzandlaridan, oilalaridan rozi bo'lsin Parvardigorim. Mana shunday ulug' kunlarda, ulug' oylarda mana payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning hayotini o'rganish maqsadida mavzular o'qildi. Avvalo mana shu xonadonda doim Abdulla hoji bobomiz ham doim mana shu mavzularni o'qib turardi. Yana mana shunday davom etsin Parvardigorim. Hammamizda ham shu xonadon oila a'zolarining hammasida ham avvalo Alloh